Keçi yutkuzadın. Bro. Otobüse rasim alıp koyma. Telefonuna. Assalomu alaykum avvalambor. Mana Qozog'iston chempionatidagi dastlabki mavsumni o'tkazyapsiz. Shu haqida. Assalomu alaykum. Shu Qozog'istonning birinchi mavsumi. Mana birinchi davr yakunlanishiga shu bitta o'yin qoldi. Yaxshi, xudoga shukr, jamoada ham ikkinchi o'rinda ketyapmiz. Bunaqa vazifamiz jiddiy, chempionlik maksimal darajada. O'zbekiston terma jamoasida yig'inda shu mashg'ulotda ishtirokdasiz. Dastlab shu taassurot qanaqa, chunki bir qator yangi futbolchilar keldi. Chunki nima o'zgardi? Qanday taassurotlar? Eskisimi yozdim. Bugun yozdim. O'zi bugun kelib qo'shildim. Endi kayfiyat hammada yaxshi, terma jamoalarda ham. Jamoa ichki muhit hammasi yaxshi, a'lo darajada. Kafe musobaqasidan shu raqiblar haqida nima deya olasiz? Raqiblar haqida hamma jamoa hurmat qilamiz, lekin hech kimdan qo'rqmaymiz. Hozir hamma futbol o'ynashni biladi. Terma jamoamizni oldingi shu umumlar ochilish shu umumlar o'tadi. Mazkur o'sha Ummon terma jamoasidan qolgan arab jamoalardan farq qanday nima deb nimada deya olasiz? Endi o'rganib chiqib, endi xudo xohlasa o'yinda o'sha kamchiliklardan foydalanish harakat qilamiz. Endi o'yinda ko'rinadi hamma narsa. Boshqa arab jamoalarga o'xshash tomonlar bormi? Endi o'xshash tomonlar bo'lishi mumkin. Hali o'rganib chiqmadim, hali ko'rmadim, o'shanga bir narsa deya olmayman. O'zimiz uyimizda o'ynaymiz. Bu qanchalik bizaga yordam beradi. Yordam beradi, degani shuni muxlislar xalqimiz oldida xohlasa yaxshi bo'ladi. Thank you.
Sanki toptan aldım. Sanki toptan aldım.